9 etajga dom. Balkonidan yorib chiqib ketganlar. Eng qizig'i dom endi qurilyapti. Toshkentdan yo'lga chiqqan koronavirusga qarshi vaksinalar Farg'ona, Namangan va Andijonga yetib keldi. Vaksinalar vodiyga karnay surnay sadolari ostida yetkazilgani aytilmoqda. Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumanida yirik do'l yog'di. Ma'lumot uchun, O'zbekistonda 23-26 fevral kunlari havo keskin soviydi. Chelyabinsk yo'llari qor bo'roni tufayli Omsk viloyatida marshrutlar ham yopilgan. Aeroportda parvozlar kechikmoqda. Taymerga favqulodda qo'ngan Mi-8 yo'lovchilaridan keyin qutqaruv kengashi havoga ko'tarildi. Voqea joyidan olingan video vertolyot yo'lovchisi tomonidan RIA Novosti'ga taqdim etilgan. Yong'in Gorno-Atlantskiydagi Tkatski bir savdo markazida sodir bo'lgan. Yong'in allaqachon o'chirilgan, qurbonlar yo'q. Mikroavtobus haydovchisi odamlarni qutqarishda yordam berdi. U avtobusni binoning derazalariga olib bordi va odamlar tomga sakrab tushishdi, deb xabar beradi Favqulodda vaziyatlar vazirligi. Qirg'iziston prezidenti O'zbekistonga tashrif buyuradi. Qirg'izistonning yangi prezidenti Sadir Japarov rasmiy tashrif bilan O'zbekistonga keladi. Bu haqda Qirg'iziston Tashqi ishlar vazirligi ma'lum qildi. Qayd etilishicha 2021 yil 22 fevral kuni Qirg'iziston va O'zbekiston Tashqi ishlar vazirlarining birinchi o'rinbosarlari Nuran Niyozaliyev va Farhod Arziyev ikki mamlakat o'rtasidagi qonunchilik bazasini inventarizatsiya qilish bo'yicha muzokara o'tkazgan. Unda tomonlar Qirg'iziston prezidenti Sadir Japarovning O'zbekistonga bo'ladigan rasmiy tashrifiga tayyorgarlik ko'rish, tarkibni to'ldirish va o'tkazish masalasiga alohida e'tibor qaratgan. Qirg'iziston prezidentining rasmiy tashrifi sanasi hali ma'lum emas. Berdi Muhammedov Ashxobod yubileyi va Turkmaniston mustaqilligiga tayyorgarlik ko'rish ishlaridan norozi bo'ldi. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdi Muhammedov 22 fevral kuni ishchi yig'ilish o'tkazdi. Unda Turkmaniston mustaqilligining 30 yillik va Ashxobodning 140 yilligini nishonlashga tayyorgarlik ko'rish masalasiga to'xtalib o'tdi. Ashxobod hokimi Yastagan Gilijev va poytaxt uchun mas'ul bo'lgan bosh vazir o'rinbosari Shamuhammed Durdilov davlat rahbariga hisobot berdi. Shahar hokimi poytaxtdagi ishlar holati, qurilayotgan inshootlarda ish sur'atlarini tezlashtirish, shahar aholisining ijtimoiy sharoitlarini yaxshilash, Ashxobodni obodonlashtirish va undagi tozalikni saqlash to'g'risida hisobot berdi. Gilijev shuningdek mustaqillikning 30 yilligi va Ashxobodning 140 yilligiga bag'ishlangan tadbirlarga tayyorlangan madaniy dastur to'g'risida xabar berdi. Bosh vazir o'rinbosari shuningdek mamlakatda olib borilayotgan qurilish ishlari, turli obyektlar uchun loyihalarni ishlab chiqish va muhim sanalarga tayyorgarlik ko'rish to'g'risida ma'lumot bergan. Hisobotlarni tinglagan davlat rahbari poytaxtda olib borilayotgan ishlar holati va muhim tadbirlarga tayyorgarlik darajasidan noroziligini bildirgan. Prezident Gurbanguli Berdimuhamedov mustaqillikning 30 yillik va Ashxobodning 140 yilligini nishonlashning yuqori tashkiliy saviyasini ta'minlash uchun barcha choralarni ko'rishni qat'iy talab qildi va yaqinlashib kelayotgan tantanalar hokimiyat davrining ta'sirchan yutuqlari hamda muvaffaqiyatlarini aks ettirishi kerakligini ta'kidladi. Shuningdek, hokimlarga turar joy binolari, maktablar va bolalar bog'chalarini isitish, shuningdek poytaxt korxonalari hamda idoralarni elektr energiyasi bilan ta'minlashni nazorat qilish bo'yicha ko'rsatma berildi. Bundan tashqari, mansabdor shaxslarga belgilangan jadvalga muvofiq yangi binolar qurilishining yakunlanishini nazorat qilish buyurilgan. Texas aholisi RIA Novosti'ga ushbu davlatning infratuzilmasi AQShning energetika markazi o'tgan sovuqlarga dosh berolmayotganidan g'azablanishganini aytdi. Ulardan birining aytishicha, rasmiylar mas'uliyatni o'z zimmalariga olib, infratuzilma sarmoyalarini kiritishni istamaydi va shtat aholisi muammolarni ruslardan yoki xitoyliklardan kutmoqda. Ammo amerikaliklarning o'zlaridan emas. Energetikalar odamlar bir necha kun elektrsiz qolganda astronomik hisob-kitoblarni yuborish noto'g'ri deb qaror qildi va to'lovni
to'lamaganlik uchun hisob-kitob qilish va iste'molchilarni o'chirishga moratoriy e'lon qildi. Texasning Erkot energiya regulyatori rahbarlari iste'foga chiqdi. Ushbu fonda juma kuni Bayden shtatga keladi va bu bir paytlar respublikachilarning tayanch punkti bo'lgan va so'nggi prezidentlik saylovlarida deyarli demokratlarga ovoz bergan. Messi samolyotini Argentina prezidentiga ijaraga berdi. Argentina terma jamoasi sardori Lionel Messi o'z shaxsiy samolyotini mamlakat prezidenti Alberto Fernandez foydalanib turishi uchun taqdim etdi. Davlat rahbari samolyotda Meksikaga borib keladi. Meksika mustaqilligining 200 yilligini nishonlamoqda. Prezident samolyotni 4 kunga ijaraga oldi. Buning uchun $160,000 to'laydi. Ma'lumotlarga qaraganda Messining samolyoti koronavirusdan himoyalanish bo'yicha barcha shart-sharoitlarga ega. $15 million samolyot Argentinada ro'yxatga olingan. Odatda u Messi tug'ilib o'sgan shahar Rosariodagi aeroportda turadi. Andijonda er ishdan kech kelgan 21 yoshli ayolini urib o'ldirib qo'ydi. Andijonda er ayoli ishdan kech kelgani hamda uyni tartibga keltirmagani sababli u bilan janjallashib uni o'ldirib qo'ygan. Ma'lum qilinishicha Andijon shahrida yashovchi ayol ishxonasida ishlar ko'payib ketgani uchun ishdan kech qaytib ovqat tayyorlayotgan bir paytda turmush o'rtog'i ko'chadan kirib keladi. Bu paytda ular bilan birga yashaydigan xonadon kattalar uyda bo'lmagan. Ishdan nega kech kelganligi, keyin uyning saranjom-sarishta emasligi uchun o'rtada janjal boshlanadi. Er jahl ustida ayolni kaltaklaydi. Ayol hushini yo'qotib shifoxonaga yetib bormasdan vafot etadi. Sud tibbiy ekspertizasi xulosasida marhumada bosh miya yopiq jarohati, teri osti va to'qimalariga qon quyilishlar, o'tkir yurak qon tomir va nafas yetishmovchiligi, shilinma jarohatlar borligi qayd etilgan. Jinoyat ishlari bo'yicha Marhamat tuman sud raisi Abdurashid Isak raisligida ushbu holat bo'yicha sud ishi ko'rib chiqilib, sudlanuvchi 1994-yilda tug'ilgan fuqaroga nisbatan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan 9 yil muddatga ozodlikdan mahrum etish jazosi tayinlandi va jazoni qattiq tartibli koloniyalarda o'tash belgilandi. Namanganda qalbaki dollarlarni muomalaga kiritmoqchi bo'lgan shaxslar ushlandi. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Namangan viloyat boshqarmasiga fuqaro murojaat qilib, undan bitta shaxs bir dona 50 AQSh dollarini berib, ushbu AQSh dollarini o'zi ishlaydigan bank muassasasidagi detektor orqali tekshirib ko'rishini, agar detektordan o'tsa, xuddi shunday qalbaki AQSh dollarini olib kelib, fuqarolarga o'tkazishini aytganligini bayon qilgan. Ushbu murojaatda keltirilgan vajlarni o'rganish maqsadida viloyat davlat xavfsizlik xizmati bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqarolar oldindan til biriktirib, fuqaroni moddiy rag'batlantirish evaziga qalbaki 7050 AQSh dollarini bank muassasasidan so'mga ayirboshlash uchun bergan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan. Bosh prokuratura huzuridagi departamentning xabar berishicha, mazkur holat yuzasidan fuqarolarga nisbatan jinoyat kodeksining 176 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Sardoba ishi sabab mumay pul topishni ko'zlagan shaxsga sud hukmi o'qildi. Muqaddam firibgarlik jinoyati uchun sudlanib jazo o'tayotgan fuqaro go'yoki Sardoba tumanidagi maktablarga evakuatsiya qilingan fuqarolarga yordam berish uchun ko'ngilli sifatida qo'shilgan. U 2020 yil iyul oyida evakuatsiya qilingan aholini oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlash bahonasi bilan o'zini Sardoba tumani Qizil Yarmoy jamiyati birinchi o'rinbosari sifatida tanishtirgan. So'ng ushbu jamiyat nomidan soxta talabnoma to'ldirib, mahsulotlar saqlanadigan omborga taqdim qilib, u yerdan 15 turdagi mahsulotlarni olib, bir necha fuqarolarga sotib yuborgan. O'tkazilgan tadbirlar davomida u huquqni muhofaza qiluvchi organ tomonidan ushlanib, Jinoyat kodeksining 168 moddasi 3 qismi B bandi va 228 moddasi 1 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Mazkur jinoyat ishi sud tomonidan ko'rib chiqilib, ushbu shaxs yuqoridagi moddalar bilan aybdor deb topilib, 3,5 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosini olgan.